Alo. Ha, javob yaxshimisan? Stoyankaga tushgan gap bor. Ha, tush gap bor domani. Ha, javob yaxshimisan? Ko'rishmayman sen bilan. Nima gaping bor? Nima bo'pti? Bolalardan har xil gaplar eshityapman. Qanaqa gap? Choyxonaga chaqirmaymiz debsan. Choyxonaga bugundan boshlab qadamingni ham bosma, tushundingmi? Sabab? Sabab yoshlikdan birga katta bo'lib, og'ayni bo'lib o'sgan og'ayningni. Nima xotini bilan birga yuribsan? Ya sen nima bo'layotganidan xabaring yo'q-ku. Xabarim bo'lishini ham xohlamayman. U menga har kuni yozadi. Har kuni yozadi. Osilib olgan menga. Sen buni yo'ldan qaytarish o'rniga nima birga bunaqa ishlarni qilib yuribsan? Maraz. Menga qara, bugundan boshlab og'aynigarchilikni ham yig'ishtiraman. Bolalarni oldiga ham kelmaysan, tushundingmi? Sandaka ifloslarni og'ayni qilaman deb undan ko'ra o'lganim yaxshi. Yo'qmi, besho? Qarab tur. Sani singling erdan qaytganmidi? U bilan ham hisob kitobimiz bor. Uchrashmasak ham bo'lmasdi-da, boshqacha olmasdim. Hozir to'xtab turing. Voy, nima qilyapsiz? Videoga olyapsizmi? Olmang videoga. O'zimdan manga ishonmaysan. Bu birinchi uchrashuvimiz bo'lsa, Ha, Sevinch, qayerga? Assalomu alaykum Davron aka, yaxshimisiz? Alaykum. Qayerga ketyapsan? Mahallaga? O'tir, tashlab qo'yaman. Yaxshimisiz aka? Yaxshi, o'zing qalay, Sevinch? O'zi yaxshimi? Bitta gap eshitdim. Nima? Xafa bo'lish yo'q, a? Yo'q aka. Shu hayoting o'xshamadi deb eshitdim. Ha, shunaqa nima edi? Yo'q, o'zi so'radimda. Sanaqa yordam kerak emasmi? Yo'q, rahmat. Xohlasang yordam berib yuraman. Yo'q, akam qilib beradilar hammasini. Bitta gapda oramizda qoladimi? Aytib ko'ringchi. Hozir men ham bo'ydoqman. Eshitgan bo'lsang, ajrashdim. Xohlasang, hamma kamchiligingni o'zim qilib yuraman. Kechirasiz u. Yo'q, sen meni tushunmayapsan. O'zi oldindan yoqasan menga. Hop, Yoshligimdan bir ko'zinglar oldida katta bo'lganman. Akam o'rtog'isiz, unaqa gaplar kerak emas. akangga yetib bormaydi bu gaplar, hop Men degan. o'zim aytaman. Sevinch, shu Qo'ying. gaplarni qo'y. Mayli. Buni hali hammasini javobi bor. Akamga aytaman men. O'zingiz Yo'q, ehtiyot qiling. akangni qo'y, Sevinch. Ey Sevinch.